Voy, oyijon. Menda bitta muammo bor. Tinchlikmi, nima bo'ldi, qizim? Bilasizmi, meni kelin emas, qizingizdek ko'rasiz. Imtihonlarimni tayyorlashda ham yordam berasiz. Hatto bugun ham men bilansiz. Voy, hammasi joyidami? Meni qo'rqitmasangizchi. Ha, oyijon, kechasi bilan o'qiganlarim hammasi esimda. Lekin judayam hayajonlanyapman. Kirganimda hammasi esimdan chiqib qolsa-chi? Xavotir olmang, menda bunga yechim bor. Stressi. Lekin Hech ham xavotir olmang. Shifobaxsh o'simliklar asosida tayyorlangan stressga qarshi Stressi kapsulasi. Stress, kuchli hayajon, uyqusizlik va uyqu buzilishlari, holsizlik va charchoq hissi, ta'sirchanlik, bezovtalik, isteriya va depressiyadan forig' etadi. Stressi. Stress. Oyijon, men uddaladim. Rahmat sizga. Menga emas, Stressiga rahmat. Stressi, xotirjamlik bilan o'zingizda ishonch uyg'oting.